Qalb. Asli zimziyo. Qorong'u xona. Marazli yashaydi. Ichida pinhona. Ayblari ochilib qolgudek bo'lsa, inson izlay boshlar oson bahona. Ko'plardan xatoyu aybi so'ralsa, netay, der qismatim shunday yaralsa. Bahonalar ichra o'ylab qaralsa, taqdiri azal eng yomon bahona. Hukmni bilguvchi insonning o'zi, tag'in jim kulguvchi insonning o'zi, har ishni qilguvchi insonning o'zi aybni to'nkash uchun shayton bahona. Odamlar fitnaning ko'rsatib kuchin, samoga termulib deydilar nechun, yerdagi ma'siyat fujurlar uchun doimgidek moviy osmon bahona. Hazrati insonning poyida zamon, har qachon o'zgarmas joyida zamon. O'zimiz o'zgarib ketganimiz yomon, yomonlashga kelsa zamon bahona. Inson umrinimi qolsa gar tugab, ortiqchalik qilar har qanaqa gap. O'lim farishtasi haqiqiy sabab, o'q, qilich, xanjaru kamon bahona. Xayrullo hazir bo'l, sarob yutmasin. Qalbing naqd xatarni hech unutmasin. Tag'in bir umrga aldab o'tmasin. Olovga eltuvchi yolg'on bahona.